Bismillah, alhamdulillah, assalat wa salam ala man la nabiyya ba'da. Umar ibn Abdul Aziz kim ekanligini bilasizmi? Umar ibn Abdul Aziz Hazrat Umar ibn Xattobning zurriyotlaridan. Qachonki u kishiga o'lim talvasasining haqiqati kelganda odamlar ya amirul mu'minin, ey mu'minlarning amiri, la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni ayting deb buyurishdi. Shunda u kishi aytiki, "Va mata nasitu hatta tudzakkiruni bi." Men qachon bu kalimani esdan chiqaribman, hattoki menga eslatishlar uchun. So'ngra ko'zlarini katta ochib osmonga qarab aytdi. "Jamaluka fi wajhi, hubbuka fi qalbi, zikruka fi lisani, ya robbim Alloh, sening jamoling ko'z ostimda, sening muhabbating qalbimda, sening zikring tilimda." So'ngra atrofidagi odamlardan va ayolidan xonadan chiqib ketishlikni iltimos qildi. Shunda ayoli, "Ey mu'minlarning amiri, shunaqa bir lahzada bizni chiqarib yuborasizmi?" Shunda Umar ibn Abdul Aziz javob berib aytdi, "Inni ara fil ghurfati wujuhan laysat bi wujuhi insin wala jan yuhibbuna zikr." Men bu xonada ins va jinning yuziga o'xshamagan Allohning zikrini suygan yuzlarni ko'ryapman. Shunda ayoli xonadan chiqdi. Lekin shunaqa bir oliy janob, adolatli insonning bu dunyoda kuzatish lahzasini tark etishlikdan bosh tortdi. Xonadan chiqib, quloqini eshikka tutib tingladi. Shunda Umar ibn Abdul Azizning kuydagi so'zlarini eshitdi. Marhaban Abul Bashar Adam alayhi salam. Basharatning otasi Odam alayhissalom marhabo. Marhaban Khalilur Rahman Ibrahim alayhissalom. Ar-Rahmanning Khalili Ibrahim alayhissalom marhabo. Marhaban Kalimulloh Musa alayhissalom. Alloh bilan bevosita gaplashgan Musa alayhissalom marhabo. Ahlan Ruhulloh Isa alayhissalom. Allohning ruhi Isa alayhissalom marhabo. Marhaban Sayyidi Rasulullah, mening sayyidim Rasulullah, marhabo. So'ngra bir lahza jim turib aytdi. Marhaban bi malakil maut zair ata ala al maw'id wa anna ashhadu an la ilaha illa Alloh wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. O'z vaqtida ziyorat qilib kelgan o'lim farishtasi marhabo. Va men esa Allohdan boshqa iloh yo'qligiga guvohlik beraman va Muhammad Allohning elchisi ekanligiga guvohlik beraman deb o'z jonini Allohga topshirdi.